bitta insonni qilgan yaxshiligini o'zi nechta odamlarga ta'siri bo'ladida jamiyat a'zolari bilan munosabatlarini ushbu hadislar tartibga soladi abdulloh ibn amir roziyallohu anhudan qilingan ushbu hadisda ya'ni olloh taoloni nazdida qo'shnilarni eng yaxshisi qo'shnisiga yaxshilik qilguvchilar ekanda endi qo'shni deganda de nimani tushunamiz qo'shni bu kengroq mazmunida uyi uyimizga yaqin bo'lgan qo'shnilar mana yettita o'ng tomondan yettita chapdan deyiladi ishxonadagi qo'shnilar chunki mutlaq degan so'zdan tushunaveramiz yoki bir kasbda yoki bir institutda o'quv dargohida yonimizdagilar ham nisbatan bizga jor bo'laveradi jor deb qo'shni birga bo'luvchi yo'lovchi lekin asosiy maqsad o'sha yashayotgan maskandagi qo'shni tushuniladiyu lekin zimnida o'sha ham kirib ketaveradi bir safarda qo'shni bo'lib qolishi mumkin sizga korablda yoki bir xizmatda ana shu qo'shnini haqida payg'ambar ayhisalom aytdilarki jabroil alayhissalom menga shunday ko'p xabarlar keldiki qo'shnini haqida men qo'rqib qoldim mana shu qo'shni ham nima qilarmikan mehros olarmikin dedimda chunki inson bizda bu yerda mutlaq aytilyapti qo'shning yaxshi bo'lsin taqvoli bo'lsa musulmon bo'lsa yo'q bizga qo'shni bo'lishlik e'tibori bilan boshqa din vakili bo'ladimi yoki bo'lmasam posiq bo'ladimi kim bo'lsa ham o'shanga yaxshilik qilishlik bizga nima bo'lar ekan vojib bo'lib qolar ekanda qo'shniga yaxshilik qilinglar degan xabarlar ko'pligidanda de. buni tarixda bitta misol esga kelib qoldi balki hamma balki eshitgandir eshitgan bo'lsa zarar qilmaydi imom abu hanifa rahimaullohning bitta qo'shnilari bor ekan kechalari tahajjud namoziga turganlarida qo'shnilarni ovozi devordan eshitilib turar ekan o'sha zamonda ham har xil odamlar bo'lar ekan u odam poyabzal tikar ekan kosib ekan jinday ichuvchi ekan kechqurun ichib olar ekanda menday odamni qadriga yetishmaydi degan baytlarda o'qir ekan juda shu bilan bo'li turar ekan ittifoqo ikki uch kun tahajjudga turganlarida qo'shnini ovozi eshitilmay qolibdi keyin qiziqibdilar oilalardan qo'shnidan xabar olinglarchi tobi yo'qmi bir yoqqa ketdimi nima bo'ldi ekan lekin chiqib xabar olishsa bir ayb ish qilgan shekilli podsho xodimlari tomonidan zindonga olib ketishibdida o'sha yerga şey qamab qo'ygan ekan bu kishi ertamatan bomdod namozidan keyin otlarini minib o'sha şey kufani hokimini oldiga borgan ekan endi yani bu kishi katta hurmatli olim bo'lganligidan bu xabar hokimga yetkazildi hokimni o'zi istiqbollariga chiqdida keyin so'radi nima yumush nima xizmat devdi yo xizmat yo'q bizni bitta qo'shnimiz bor o'zi yomon yigit emas bizga qo'shni ko'rinmay qoldi eshitishimizcha sizni xodimlaringiz olib kelib shuni qamab qo'yibdi bir qaranglar jinoyati og'ir bo'lmasa qo'yib qo'yuorsalaring yaxshi bo'ladi shuni man so'ragani keldim dedilar ne hokim aytdiki sizday odam kelgan ekan o'sha kungi qo'lga tushgan hammasini ozod qilamiz deb o'sha shariatda had belgilanmagan ta'zir qilib kichikroq jinoyat qilganlarni hammasini o'sha yerda ozod qildi endi bu kishini ollariga haligi yigitni qo'shib berishdi Bu yigit piyada bu kishi otda kelib eshik tagga kelganda abu hanifa rahmatulloh haligi yigitga aytdilarki birodar qo'shni mazur tutas. o'sha birinchi qamalgan kuningiz orqangizdan borishimiz kerak edi bir ikki kun kechga qoldik mazur tutasiz deganlarida de, haligi bola yig'labordiki mendek tovpiqsiz posiq yigitni ortidan sizday hurmatli odam shunday bordingiz deb tavba qilib yaxshi inson bo'lib ketdi demak qo'shniga qilingan yaxshilikni samarasi juda ko'p bo'lar ekan bu da'vatni eng kattasi bo'lar ekan hozirgi vaqtida biz islom da'vatini faqat kasetalarda videolarda ko'ryapmiz voqelikda tirik musulmonlarni ko'rinishi qo'shni sifatida oddiy odam sifatida olim sifatida ko'rinishligi bu islomni odamlarga namoyon bo'lishida juda katta foydasi bo'ladi chunki bitta insonni qilgan yaxshiligini o'zi nechta odamlarga ta'siri bo'ladida bundan boshqa o'zlaring ham ko'p eshitgansizlar ahli ilmlardan qo'shnilarni ozorlariga chidab ashligi va unga yaxshilik qilishligi mana bu bobda juda ko'p hadislar kelganki ushbu hadis ham alloh taoloni nazdida qo'shnilarni ichida eng yaxshisi o'sha qo'shnisiga yaxshilik qilguvchi kishi ekanligi u o'zi qo'shnini o'zi taqvolik bo'lishligi amal qilishligi yaxshi bo'lishligi kifoya qilmas ekanda chunki inson yolg'iz yashamaydida jamiyatda yashaydimi jamiyat a'zolari bilan munosabatlar birini ushbu hadislar tartibga soladiki qo'shniga qanaqa munosabatda bo'lish kerak yordam so'rasa berish kerak kasal bo'lsa ko'rish kerak ahvolidan xabar olish kerak albatta u tili bilan aytishi shart emas uni ahvolini rang ko'r hol so'r deganday uni muhtojligidan bilib o'zimiz oldindan unga yaxshilik qilishlikka hatto farzandlarimizga tansiq bir meva olib kelsak qo'liga bermaylik haligi ko'chaga yeb chiqsa qo'shnini ballari ozorlanadi avval unga ham berib qo'ysak ana unda bo'ladi o'shanga o'xshash qo'shnini rioya qilish qo'shnini tomidan baland uy qilmaslik ruxsat so'rashlik boshqa bir qancha masalalar mana qo'shnini haqqi qo'shnini shapeylik haqqi bor sotmoqchi bo'lsangiz uyingizni u shapey bo'lsa boshqa odamga sotolmaysiz o'sha odam haqlik bo'ladi